Mana hurmatli obunachilar, mana Shirizga keldi mollar. Xudo xolasa podsoslardan keldi mana. Tomosha qilinglar, xudo xolasa YouTube kanaliga qo'yilyapti. Narx-navo hammasi qo'yiladi. Mana. Toza Rossiyadan keldi. Bugun ertalab kirib kelgan. Mana ko'rsatamiz xudo xolasa mashinamiz Kamazni ham. Bu boshlanishi. Bu boshlanishi. Xudo xolasa yana bugun kech payt 100 ta, ertaga yana 100 ta shunaqa deganda, короче 400 ta mana shu haftaning ichida kirib kelishi kerak, xudo xolasa. Mana. Tanishlar bo'lsa jo'natib qo'yamiz. 4 ta 2, 3 ta 5 midi? 93lik 4 ta 2, 3 ta 5 telefon qurasa Shirskiga. Shirskiy ham o'zi Xorazmda bo'lsa ham, mana bu yoqda ham Rishad anaqa qilyapti. E'tibor uradi narx-navolarni. Mana. Bu yerda 50 bosh. Nechi puldan nechi pulgacha?